Mana buni hisoblab bering. To'yxonaga zakat berishim kerak. Ersiz qolib ketaman, hozir bo'ling. Hop, shoshilmay o'tirib olavering bemalol. 585 proba ekan. To'yi shunda o'yiz qilyapsizmi? Tushunmadim. Da, o'zim qilaman to'yimni. Naborot bo'lish kerak emasmi? Akamlar. Qo'yavering, sen o'zi zo'rg'a ko'ndirdim. Oho. Xo'p, 585 tillaringiz yaxshi ekan. 163.19. Bugungi kunda 980 ming olyapmiz. 159 million 926 million bo'lyapti. Shuncha tillangiz bor, nima ish qilasiz o'zi? Sportdan kelib ketadigan narsalar. Necha pul dedingiz? 159 million 926 ming. Va ozgina qo'shib bering. Nimaga yetadi hozir bu? Voy. Kuyov sarfasini qilishim kerak, hali to'yda yana operator narsalar, to'yilgan narsalarim bor. Voy, naborot bo'lish kerak edi, mayli. Endi hozirgi zamonda nima deysiz? Hop. Qarangda, ko'p savdolashib o'tirmayman. Rovna 160 million qilib beraman. Qo'shing yana ozgina. Yetmaydi. To'g'risi o'zi yomon narx qilib bermadim. To'g'ri kelsa 160 million, rozi bo'lsangiz 160 million rovna qilib beraman. Hozir. Hop, bu 100 million, bu 50 million. Pochkalarida hammasi chotki. Ochilmagan. 10 million, 160 million. Allo. Bo'ldi, mana bo'ldi. O'sha kostyumingizni olib beraman. Tildan sotdim. Hozir yetmasa, mashinani ham sotaman. Rozi bo'ling. Ketaman, rahmat. Bo'ldi.